hukmdorim. Bag'rimda olib yuradigan bu maktubimni ehtimolsiz hech qachon o'qimassiz. Chunki bu maktubni haqiqatga aylanmaydigan, o'zim hech ham umid qilmagan istiqbolga yozyapman. Orzuyim, istagim shudir. İstekim amalga oshmay, bu xat qo'lingizga tushsa, demak, meni o'ldirganmisiz. Selim, qo'yvolar! Hukmdorim, jonim odam. Bu satırlarni o'qiyotganingizga ko'ra, o'z qalbingizni yulib otdingiz. Men esa bu yolg'on dunyodan o'tib ketdim. Bilingki, qo'lingizni gunohga botirdingiz. Bilingki, begunoh bir jonni oldingiz. Aslida bir-birimizga so'z bergandik. Men sizga qarshi isyon qilmaslikka ont ichgandim. Siz esa meni o'ldirmaslikka. Men so'zimda turdim ota va zinhor xiyonat qilmadim. O'g'lim Mehmetning hayoti haqqi, qizim Nargis shohning hayoti haqqi xiyonat qilmadim. Qilmayman ham. Faqat siz so'zingizdan qaytdingiz. Aslo qilmayman degan ishingizni qildingiz. Sizga ota o'z zurriyodini o'ldirgan bu zolim dunyoni qoldiryapman. Zero iqbol va kuch-qudrat yo'lida otasining joniga qasd qilgan zolim bo'lib yashamoqdan mazlum o'laroq o'lganim afzal. Balki nomim siznikidek tarixning oltin sahifalariga yozilmas. Hech kim g'alabalarimdan so'z ochmas. Jahonga hukm etajak taxtim bo'lmas. Hatto meni xoin, osiy shahzoda deb yozishar voqeanavislar. Mayli, yozishsin. Mayli, Allohning bilganini qullaridan yashirishsin. Bir kun kelib mazlumlarning hikoyasi ham aytib berilar. Balki yillar, balki yuz yillardan keyin kimdir mening ham hikoyamni aytib berar. Boshqalar eshitib haqiqatni bilarlar. Ana o'sha kuni mazlumning haqqi mazlumga qaytarilgan bo'lar.